Zerikdim. Yomon zerikdim. Taxtda o'tirasan, o'tiraverasan. Jonga ham tegib ketarkan. Ko'ryapsanmi, qarg'a bizga xayrixoh. Men Doim shunday gapga chechanmisan? Gerkules. Mening ismim Gerkules. Sultonni faqat bir odam yenga oladi. U sultonning o'zi. Endi meni xo'jayin dema. Xo'jayinning hurmatini bugun yer bilan yakson qilding. Sen uchun nimalar qilmadim? Evaziga javobing shumi? Sen adashyapsan. Bu yerda xalqni yoqtirishmaydi. Mayli. Xalq dahshatli, g'azabkor. Hammasini to'g'irlashing uchun 5 daqiqa yetadimi? Ha, bunaqa betartiblik uchun uzr so'rayman. Juda shoshib turuvdim. O'zi yaxshi gapga tushunmadi. Keyin ish ko'payib ketdi. Ozgina unutibman. Xo'sh, bu yerda nima deb yozilgan? Qalay? Zo'rmi? Ha, bolalar, bolalar. Esingdami? O'shanda 16 yoshda edi. To'g'rimi? Noto'g'ri.